Assalomu alaykum, yurtimiz va xorij hayotiga oid yangiliklar, voqealar, xabarlar tafsiloti bilan efirda Davr informatsion dasturi studiyada Najot Nur. Dastlab dasturimizdan o'rin olgan xabar va lavhalar haqida qisqacha to'xtalib o'tamiz. Yoshlar telekanalida Davr yangiliklari bilan Sevara Nabiyeva. Assalomu alaykum. Bugun dasturimizda Assalomu alaykum. Yurtimiz hayotida ro'y bergan muhim yangiliklar bilan yangi davr dasturi efirda. Bugun xalqimiz o'z kelajagi uchun ovoz bermoqda. Yangi O'zbekiston yangi saylovlar shiorasida o'tkazilayotgan Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlarga saylovlar yangi qabul qilingan saylov kodeksiga muvofiq umum e'tirof etilgan xalqaro standartlar, prinsiplar asosida tashkil etildi. Ushbu siyosiy jarayonlarda 800 dan ortiq xalqaro kuzatuvchi ishtirok etyapti. Poytaxtimizdagi saylov uchastkalaridagi vaziyat haqida muxbirlarimiz xabar qiladi. Saylov jarayoni hamda dunyo sahnida ro'y berayotgan voqealar tafsiloti bilan efirda yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum.